Nuh aleyhisselam bu peygamberi isimler bilen bir sureyi kerime nazil bugün. Nuh degen sure var. Şunda Allah Teala ayet edik estağidu billah. İstevfiru rabbekum innehu kâne gaffâra. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا صدق الله العظيم. Biz arzu qilgan, biz maqsad qilgan, biz reja qilgan narsalarni hammasini jamlagan oyat. Nuh alayhissalom qavmlarga aytayaptilar, Allohga tavba qiling, istig'for ayting. U ko'plab gunohlarni kechiruvchi. Agar gunohingiz kechirilsa, poklansangiz, uni mukofoti o'laroq sizlarga yursilis samaa alaykum mitrora. Osmondan Alloh taolo yomg'ir bilan sizlarga madad beradi. Allah'ın rahmi geldi. Allah'ın merhameti niç günden beri yağmur yağdı. Toshkentda. Toshkentdagi ekologiyadan ko'pchilikni xabar bo'lsa kerak. Alloh qo'llab turmasa biz yashamaymiz. Shunaqa ham bo'ldi. Bir chang to'zon ko'tarilganda qancha inson omonatini topshirdi, bilasizmi? Alloh taoloning osmondan beradigan madadiga nafaqat ekologiya jihatdan dehqonchiliklarimiz ham o'xshamaydi. Ya'ni bizi tirichiliklarimiz ko'p jihati Alloh beradigan yomg'irga bog'liq. Bo'lmasa hayvonlarimizga ham o't bilan ololmaymiz, ular ham qirilib ketadi. Birinchisi, Alloh taolo sizlarga osmondan yog'uvchi yomg'ir bilan madad beradi. Bu taqvoning samarasini aytyapmiz, bu dunyodagisi. Va yumdidukum bi amvali va bani. Sizlarga mol-u dunyo bola chaqa bilan madad beradi. Bola chaqa ko'rmoqchimisiz? Faqat najotni doktordan, tabibdan izlayvermasdan, haliga aytganimizda hech narsa o'xshamagandagi keyin Allohga yuzlanmasdan shuni birinchi qilsangiz bo'lmaydimi? Alloh taolo o'zi sabablarni ro'yobga chiqarib qo'yadi. Qancha misol bor bunga? Doktor ham tabib ham sizlar soppa sog'sizlar degan er-xotin, lekin farzand yo'q. Tavba qilishib, Allohga qaytib, o'zlarini anglab, ma'lum bir ishlarni, Allohga suyukli bo'lgan ishlarni qilishgandan keyin farzandli bo'lishganlar qancha? Misollar juda ham ko'p. Ya'ni biz faqat sabablar ustida o'ralashib qolsak katta xato qilamiz. Sabablar ikkinchi narsa. Uni qilishimiz kerak albatta. Lekin Alloh taologa bog'lanishlikni hech qachon esdan chiqarmaydi. Suyanib turibsiz devorga, boshqaga. Devorga suyanmagan odam ko'p tursa beli og'riydi. Suyangan odam suyanchig'i bor, ancha beliga mador bo'ladi, undan ko'ra ko'proq tura oladi. Kim Allohga suyansa, hayotda shunaqa qiynalmasdan, muammolardan osonlikcha chiqib ketishlikni yo'lini Alloh taolo unga kashf qiladi, beradi. Suyanishlik shunaqa tushuning. Allohga suyanishlik hamma bandaga suyanganda o'xshamaganda oxirgacha Allohga ham bir suyanachi nima bo'ladi deya bunaqa bo'lmasin. Allohga suyanishlik hech qachon sizni tark etmasin. Va yumdidukum bi amvali va banin. Mol dunyo, pul, foyda. Agar sizni Alloh poklasa, tavbangizni qabul qilsa, sizdagi taqvo sifatini ko'rsa, yomg'ir beradi, dunyo beradi, pul beradi, bola chaqali qiladi. Va yaj'al lakum jannat, sizlarga bog'u rog'lar va anhorlarni paydo qiladi. Inson borki qiziqadi. Yeri bo'lishini, u yerda chorvalari bo'lishini, ekinzorlari bo'lishi, bog'i bo'lishi, dachasi bo'lishini, borib dam olishi kim xohlamaydi deysiz? Ayniqsa hozir yana ham bu zarurat bo'lib qoladi. Shahardagi havo bilan tog'dagi havoni o'rtasida katta farq bor. Borib nafas olib dam olib kelgan odam buni ajratadi. Demak sizlarga bog'iroqlar, anhorlarni qilib beradi Alloh taolo. Demakki bu hammasi ham emas.
asosiylari. Alloh taologa taqvo qilishning samarasi dunyoda ko'rinadi. Barakada, hayotda, pulda, yashashda ko'rinadi. Faqat bunga biz sabr qilsak bo'ldi. Nimasiga sabr qilamiz? Bizning nafsimiz taqvo qilmaslik joyi ko'proq yaxshi ko'radi-da. Ozgina bir joydan bir bandan haqqi o'tib ketadigan bo'lsa, shuni ham qo'ymasdan olsa. O'ziga o'zi yo'l ham topib beradi. Ke, bir marta qilasan, tavba qilasan, yaxshilab Alloh kechiruvchi zotku dedi. Had deb qilmayapsan-u dedi u. Uni juda bir hal, nima deydi, gunohga cho'kib ketgan odamni o'ziga misol qiladi, anundan ko'ra yaxshiroqsan-ku sen dedi. Ja unchalik badbaxt bo'lib ketmading-ku dedi. O'zini oqlashda, nafsini o'zini oqlash. Hozir ayniqsa pul muammosida, sherikchilik muammosida, bir-birining haqqi muammosida odamlar taqvodan ancha uzoqlashib ketgan. O'lchovi noto'g'ri qilib qo'ygan, hech qachon baraka topmaydi. Ko'pgina dunyoga ega bo'lar, uni Alloh taoloning muntaqim degan ismi bor. Intiqom oluvchi, qasos oluvchi. Bir aytadiki, meni xafa qilganlardan xafa bo'lmayman, lekin xavotirdaman deydi. Ya'ni haqqini olib xafa qilgan, so'kib, haqoratlab, mensimasdan xafa qilganda, ulardan xafa bo'lmayman, lekin xavotirdaman. Nimaga xavotirdi? Axir bu qaytar dunyo-ku deyapti. Qaytganda ham yomon bo'lib qaytadi-da bu. O'zidek bo'lib qaytsa qani edi? Undagi tavba endi foyda beradimi? Bo'lar ish bu bo'ladi. Mayli, noumid bo'lmasin, tavbasi bo'lar, lekin qaytar dunyoligini bilib turib shu ishga qo'l uradi.